Bolalar, poddelkani 99 degani chiqibdi. Xullas, mashinka ham o'tkazibdi. Hamma yog'i cho'tki, zo'r keltirgan. Faqat Barchaga assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, yaxshimisizlar? Sizlar bilan har doimgidek Hasan bobo. Hozir bitta xabar kelib qoldi, bu xabarni sizlarga yetkazib o'tmasam bo'lmaydi. O'zbekistonda hozir soxta 100 dollarliklar tarqalyapti. Eng qizig'i nimada bilasizmi? Umuman buni haqiqiysidan farqlab bo'lmayapti. Bittagina farqi bor. O'shandan farqlab olsanglar bo'ladi. Hozirlarga videosini qo'yib beraman. Videoda o'zingizlar bilib olasizlar. Mana shu videoga maksimal darajada layklarni bosib tarqataylik. Hamma ogoh bo'lsin. Aldanib qolmanglar o'rtoqlar. Kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yish esdan chiqmasin. Mana shunaqa yangiliklarni o'tkazib yuboramiz shunda. Videoni ko'ramiz do'stlar. Bolalar, poddelkani 99 degani chiqibdi. Xullas, mashinka ham o'tkazibdi. Hamma yog'i cho'tki, zo'r keltirgan. Faqat 100 dollar deganning ustida yashil plombasi g'adir budirmas. Mabog'ada dollarni oldi-berdi qiladiganlar. Ehtiyot bo'lasizlar. Hozir bizda uje 4 ta bo'ldi, demak, shunaqasidan. Pochkalarning ichidan chiqib qoldi.